Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Assalomu alaykum. Vashingtondagi studiyamizda men Navbahor Imomova. Yangi yil, yangi umidlar. Kim bilan gaplashmay niyat ezgu, tilaklar bir dunyo. Vatandami, xorijdami, musofirmi yoki yaqinlari davrasida, ona yurtida o'tirgan insonmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, ertangi kun bugungidan yaxshiroq, mazmunliroq, barakaliroq va tinchroq bo'lsin deydi. O'zbekiston bundan 1 yil oldin qanday edi-yu, bugun qay vaziyatda? Davlat va xalq sifatida u 2017-yilga qanday umidlar bog'lagan? Bugungi suhbatdoshimiz Fransiyada faoliyat yurituvchi siyosatshunos, tadqiqotchi, tahlilchi Kamoliddin Rabimov. Kamoliddin bilan Skype orqali bog'langanmiz. Yevropadagi vatandoshimizga salom. Assalomu alaykum, Navbahor. Rahmat. Kamoliddin, mana siz Parijdasiz, biz Vashingtonda. O'zbekistonga uzoqdan tashqaridan qarab baho beravermanglar, ichkaridagi vaziyatni baribir tushuna olmaysizlar deya nolishganida nima deysiz? Bilasizmi, bu juda ham noto'g'ri yondashuv. Birinchidan, biz o'zbekistonlikmiz, ya'ni o'zbekistondagi vaziyatga, yaqinlarimizga, millatga, vatanga, davlatga befarq emasmiz. Va ya'niki biz O'zbekiston bilan chambarchas bog'liqmiz. Uning ustiga mana dunyoda globalizm boshlandi. Ya'niki dunyoning biror bir nuqtasida behuzurlik, befarovonlik va aytaylik beqarorlik bo'lar ekan, u dunyoning boshqa nuqtalariga ham ta'sir qiladi. Qaysi tomondan olib qaramang, biz O'zbekistonga bir jihatdan mas'ulmiz, bog'langanmiz va ikkinchi tomondan u yerda yaqinlarimiz yashaydi. Shuning uchun hech qachon befarq bo'la olmaymiz. Bir yil oldingi O'zbekiston va bugungi O'zbekiston orasida qanday farqni ko'ryapsiz? Rahbarlar o'zgarganidan tashqari albatta. Bilasizmi, O'zbekistondagi mana shu aynan rahbarlar o'zgarishi, ya'ni oliy hokimiyatning almashinuvi O'zbekistondagi eng katta voqea hisoblanadi meni nazarimda. Chunki juda ham ko'p kutilgan transformatsiya O'zbekistondagi vaziyatning aytaylik ko'chishining boshlanishi endi boshlandi deyishimiz mumkin. O'zbekiston avtoritar davlat, Markaziy Osiyodagi barcha davlatlar qatori, postsovet davlatlarning aksariyat qatori O'zbekiston avtoritar davlat va shuning uchunki O'zbekistondagi vaziyat hokimiyat bilan, uning tafakkuri bilan, uning malakasi bilan chambarchas bog'liq. Va shuning uchunki hokimiyat, oliy hokimiyatning almashinuvi O'zbekistondagi qolgan sohalardagi o'zgarishlarning birinchi sababchisi hisoblanadi. Kamoliddin, manfaatlar haqida gaplashsak, xalq va davlat borki, o'z manfaati bor, o'z foydasini o'ylaydi. Bu tabiiy. O'zbekiston bugun davlat sifatida nimalarni ko'zlayapti va sizningcha ko'zlash kerak? Bilasizmi, davlat tushunchasiga qisqagina bo'lsa-da bir ta'rif berib ketsak, dunyoda davlatlar juda ham ko'p, ya'niki manfaatlarga. Davlat uchun ahamiyatli bo'lgan maqsad va vazifalarga erishish mana shu manfaat hisoblanadi. Dunyoda davlatlarning taraqqiyot darajasiga qarab, ularning aytaylik holatiga qarab manfaatlar bir-biridan farq qilishi mumkin. Lekin universal manfaatlar bor va spesifik o'ziga xos bo'lgan manfaatlar bor. O'zbekiston yaqinda mustaqil bo'lgan davlat, shuning uchun O'zbekistonning birinchi fundamental manfaati u mustaqilligini mustahkamlash, saqlash va o'sha mustaqilligini, davlat mustaqilligini parvarishlash deyishimiz mumkin. Lekin mana shu shartning zamirida juda ham ko'pgina kichik boshqa bir shartlar yotadi. Bu siyosiy jihatdan raqobatbardosh bir davlat va jamiyat shakllantirish, iqtisodiy jihatdan farovon bo'lgan jamiyat shakllantirish. Uning ustiga mana shunga o'xshagan boshqa bir shartlar mavjudki, jumladan O'zbekistonning o'zligi bor, ya'niki 31-32 millionlik O'zbekistonning ichkarisida jamiyatning aksariyat qismini va keyinchalik borgan sari torayib boradigan o'zliklarni mavjudki, mana shu o'zliklar bilan davlatning yarashuvi ham O'zbekistonda barqarorlik, farovonlik
va siyosiy mustaqillikni ta'minlashga, mustahkamlashga xizmat qilish kerak. Bilamiz, Markaziy Osiyoda O'zbekiston eng yirik jamiyat. Hozir mana aholi sonini tilga olib o'tdingiz. Markaziy Osiyo bo'ylab O'zbekiston qanday manfaatlarga ega? Bilasizmi, shu paytgacha O'zbekistonning qo'shni davlatlari bilan, aytaylik, barcha 4 ta respublika bilan munosabatlari o'ta chigal bo'lib keldi deyishimiz mumkin. Hattoki mana Tojikiston bilan va Qirg'iziston bilan O'zbekiston hattoki diplomatik va davlatlar o'rtasidagi bir sovuq darajalarga yetib bordi ularning munosabati. Lekin Qozog'iston va Turkmaniston bilan ham aloqalar yaxshi emas edi. Ya'ni O'zbekiston yangi hokimiyatida, O'zbekiston davlatchiligining mana hozirgi bugungi kun tartibida barcha davlatlar bilan imkon qadar samimiy O'zbekiston manfaatlarini qondirgan holatda ijobiy munosabatda bo'lishi bu birinchi kun tartibidagi masala. Lekin O'zbekiston Markaziy Osiyoning hamma jihatdan olib qaraganda epitsentr davlati, asosiy davlati, markaziy davlati deyishimiz mumkin. 65 million odam yashaydi Markaziy Osiyoda, undan 32 millioni bitta O'zbekistonda, qolgan 4 ta respublikada qolgan 33 million odam yashaydi deyishimiz mumkin. Uning ustiga tarixiy poytaxtlarning hammasi Markaziy Osiyo tarixida bo'lgan imperiyalar, xonliklar, amirliklarning poytaxtlarini hammasi hozirgi O'zbekistonga to'g'ri keladi. Bitta ikkita istisno mavjud xolos. Uning ustiga O'zbekiston aytganimdek barcha davlatlar bilan uning ustiga Afg'oniston bilan ham chegaradosh bo'lgan davlat, ya'ni geografik jihatdan ham, tarixiy jihatdan ham, siyosiy jihatdan ham, demografik jihatdan ham O'zbekiston Markaziy Osiyoning asosiy mamlakati. Lekin keyingi davrda Markaziy Osiyoning iqtisodiy liderligi Qozog'istonga o'tdi. Buni obyektiv va subyektiv sabablari ham bor. Buni obyektiv sabablari Qozog'istonning aholisi 2 marta biznikidan ko'ra kichkina, lekin gaz va neft eksporti hisobiga u mana shunday imkoniyatlarga erishdi. Lekin ayni paytda Qozog'iston jiddiy iqtisodiy va siyosiy islohotlarni ham amalga oshirdi. O'zbekistonda hali kelajakda bank tizimini shakllantirish vazifasi turibdi. Va iqtisodiy sektorda imkon qadar iqtisodiy subyektlarning mustaqilligini ta'minlash kabi bir qancha fundamental vazifalar turibdi. Demak, O'zbekiston kelajakda uning fundamental manfaati Markaziy Osiyoning epitsentr davlati sifatida butun davlatlar tomonidan tan olingan holatda Markaziy Osiyoni bosqichma-bosqich globallashgan dunyoda integratsiyaga, ya'niki aynan 5 ta respublikani integratsiyasiga erishish O'zbekistonning fundamental manfaatlariga javob beradi. Mana siz yuqorida aytib o'tgan omillarga ko'ra ham O'zbekiston g'arb uchun nihoyatda muhim. Yevropa ittifoqi bilan jumladan rishtalar umuman olganda illiq, silliqdek ko'rinadi, lekin parda ortida bilamizki, tomonlar azaldan bir-birini tushunishga, til topishga qiynalib keladi. Buning asosiy sabablari nimada Kamoliddin? Manfaatlar mushtarak emasligidami va xolanki o'zaro manfaatlar haqida ko'p eshitamiz. Bilasizmi, Yevropa ittifoqi va umuman G'arb va O'zbekiston munosabatlarini keyingi mustaqillik davrimizda 2-3 pallaga bo'lish mumkin. Aytaylik, 90-chi yillar, undan keyin mana Andijon voqealari va Andijon voqealaridan 2005-2009 yil va undan keyingi 3-chi bir palla deyishimiz mumkin. Umuman G'arb geostrategiyasida Markaziy Osiyoning eng muhim va asosiy davlati sifatida O'zbekiston tan olinadi. Chunki Qozog'iston qanchalik boy bo'lmasin, qanchalik katta geografik jihatdan katta bo'lmasin, ma'lum bir sabablar bor. Ya'ni Qozog'iston dunyodagi eng uzun chegara 7000 km. Bu Rossiya bilan. Uning ustiga Qozog'iston aholisining 3dan 1 qismi etnik ruslar va qolgan aholisi ham rusiy zabon deyishimiz mumkin. Ya'ni Qozog'iston yaqin yarim bir asrda Rossiyadan tom ma'noda mustaqil bo'ladigan davlat emas. U doim Rossiya bilan hisoblashishga yaqin asr davomida mahkum. Va shuning uchun g'arb geostrategiyasida O'zbekistonni yuqori qadrlashadi. Lekin O'zbekiston qilgan ma'lum bir xatolar yoki O'zbekiston taqdirida amalga oshgan ma'lum bir holatlar mana shu munosabatlarga soya solib keldi deyishimiz mumkin. Birinchi o'rinda O'zbekistonning salbiy reputatsiyasi. Andijon voqealaridan keyin O'zbekiston g'arbiy Yevropa tomonidan insoniyatga qarshi jinoyatlarda ayblandi. Lekin 2009 yilga kelib mana shu sanksiyalar olib tashlandi. Agarki O'zbekiston ma'lum bir sohalarda O'zbekistondan tom ma'nodagi to'la qonli bir idealistik davlat bo'lish, demokratik liberal davlat bo'lish talab qilinmayapti. G'arbning tajribasi shuni ko'rsatadiki,
demografik, demokratik, liberal davlat qurish tadriji bosqichma bosqich bo'ladi. Buni g'arb yaxshi tushunadi. Va O'zbekistondan talab qilinayotgan narsa inson huquqlarini qo'pol buzmaslik. Bosqichma bosqich real iqtisodiy, siyosiy, inson huquqlari borasidagi islohotlarni real amalga oshirish. Faqatgina ohangda, qog'ozda emas, real bosqichma bosqich qattiq avtoritarizmdan mo'tadil avtoritarizmga, mo'tadil avtoritarizmdan sekin-sekin o'sha liberal demokratik davlatga o'tib borishni g'arb kutib qoladi. Agar O'zbekiston mana shu vazifaga, ya'niki mana shu strategiyaga rozi bo'ladigan bo'lsa, g'arb o'ylaymanki, O'zbekistonga Markaziy Osiyoda asosiy prioritet ustuvor munosabatlarni taklif qiladi. Va ayni paytda O'zbekiston g'arb bilan, g'arbiy Yevropa bilan yangi texnologiyalar, investitsiya, sarmoyalar masalasida va boshqa bir katta fundamental loyihalar masalasida Markaziy Osiyoning mustaqilligini mustahkamlash, Afg'onistonda xavfsizlikni mustahkamlash kabi masalalarda hamkorlik qilishi mumkin. Va o'ylaymanki, O'zbekiston yaqin 10 yil, 15 yil ichida G'arbiy Yevropa bilan to'liq vizasiz va keyinchalik biz bilamiz, mana globalizm boshlandi. Shu paytgacha tarqoqlik asosiy ustuvor xarakteristika bo'lgan bo'lsa insoniyat tarixida, bundan keyin faqatgina jipslashuv hamkorlikning kuchayishini taqozo qiladi, ya'ni taraqqiyot kelajakdagi. Shundan kelib chiqib, ma'lum bir muddatdan keyin O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasida mutlaq vizalarni bekor qilish, ma'lum bir keyingi pallada esa O'zbekiston Yevropa ittifoqi bilan yagona aytaylik siyosiy platformada bo'lish vazifasini kun tartibiga qo'yish ham mumkin bo'ladi. Juda qiziq Kamoliddin, yaqinda masalan Brussel rasmiylari bilan gaplashganimizda ham mana shu fikrlarni eshitdik. Endi Amerika Qo'shma Shtatlari bilan bu davlat bilan ham bilasiz, rishtalar murakkab. Prezident Shavkat Mirziyoyev Vashington bilan, xususan prezident Donald Trump bilan yaqinlashishga qanchalik harakat qilishi mumkin? Bilasizmi, bu tabiiy, dunyoning eng qudratli iqtisodiy va harbiy jihatdan eng qudratli davlati albatta Amerika. 2030 yilgacha Amerika dunyoning birinchi iqtisodi bo'lib qolaveradi, lekin 2030 yildan keyin ko'pgina prognozlarga ko'ra dunyoning birinchi iqtisodiyoti barcha parametrlar bo'yicha Xitoy bo'lishi kutilyapti. Markaziy Osiyo iqtisodiy jihatdan, sarmoya, investitsiya, texnologiyalar jihatdan Xitoy bilan qanchalik hamkorlik qilmasin, davlat mustaqilligi va xavfsizlik masalalarida dunyo tizimining arxitektori bo'lgan Amerika bilan hamkorlikka ehtiyoj kun tartibida qolaveradi. Endi Trampning hokimiyatga kelishida bir qancha savollar, masalalar mavjud, chunki Trampning asosiy ohangi Rossiya bilan kelishuv. Lekin mana shu Rossiya bilan kelishuv degan masalaning qo'yilishi rasmiy Toshkent tomonidan Yevropa ittifoqi bilan va dunyoning boshqa qismlari bilan munosabatlarni kuchliroq, tezroq diferensiatsiya qilish va O'zbekistonning davlat mustaqilligini mustahkamlashga qaratilgan xatti-harakatlarni kuchaytirishga taqozo qiladi. O'ylaymanki, Amerika Qo'shma Shtatlari Tramp bo'lsin, boshqa shaxs bo'lsin, Amerika bilan munosabatlar borqadar kuchayib boraveradi. Chunki Tramp balkim 4 yil hokimiyatda qolar, balkim uzog'i bilan 8 yil bo'lar. Lekin Amerika uchun bu muhim bir tajriba. Lekin albatta Trampdan keyin Amerikaning keyingi palladagi globallashuv va dunyo tizimini shakllantirish va kuchayishga bo'lgan ehtiyoji Tramp davrida yanada kuchayadi. Va shuni esdan chiqarmaslik kerakki, globalizm sharoitida O'zbekiston o'zining oldidagi fundamental jiddiy vazifalarni bajarishda albatta Amerika bilan hamkorlikka ehtiyoji kuchayib qolaveradi. Endi G'arb, xususan Amerika va Yevropa ittifoqini agar oladigan bo'lsak, birgalikda O'zbekiston bilan aloqalarda ishlay oladimi? Chunki o'zaro manfaatlarga asoslangan holda. Bilasizmi, hozir Trampning qanday stilda Amerika va dunyo siyosatiga munosabatda bo'lishi ko'pgina ekspertlar uchun jiddiy savol. G'arbiy Yevropada ham jiddiy xavotirlar bor va asoslanmagan prognozlar bor deyishimiz mumkin. Lekin mana bugungi kundagi G'arbiy Yevropadagi asosiy ohang, mas'uliyat o'zimizning gardanimizda qolayapti. Xavfsizlik masalalarida, geosiyosat masalasida va Trampdan nima kutishni bu yerda bilishmaydi.
Va shuning uchunki Yevropa Ittifoqi bilan Tramp bir-birini tushunib olgunicha ma'lum bir muddat kerak bo'ladi. Kamida 2 yil, 3 yil. Agarki shu davrda Trampga nisbatan aytaylik impeachment bo'lmasa, shunday fikrlar ham bor. Lekin O'zbekistonning bugungi kundagi asosiy vektori, aytaylik 3ta 4ta vektorning eng asosiylaridan bittasi men nazarimda Yevropa Ittifoqi bo'lishi kerak. Endi Rossiya bugun nimani ko'zlayapti O'zbekistonda? Rossiya O'zbekistonning birinchi savdo-iqtisodiy hamkori. O'tgan 27 yil ichida faqatgina o'tgan yilida Rossiya bilan iqtisodiy tovar ayirboshlash yoki iqtisodiy hamkorlik ikkinchi darajaga tushib qoldi. Birinchi o'ringa Xitoy chiqdi. Buning sababi juda ham oddiy. Ya'ni Rossiyaning rubli 2 marta devalvatsiya bo'ldi. İki marta qadrsizlanishi uning ikkinchi darajaga tushirib qo'yishiga sababchi bo'ldi. Lekin umumiy savdo-iqtisodiy ko'lami Rossiya bilan juda ham katta. Ba'zi bir yillarda 25%dan 30%gacha O'zbekiston savdo-iqtisodiy hamkorligi bitta Rossiyaga to'g'ri keldi. Uning ustiga Markaziy Osiyo butun respublikalari, jumladan O'zbekiston ham Rossiyaning axborot hududida joylashgan. Rossiyaning Markaziy Osiyoga geosiyosiy ta'siri nihoyatda kuchli. Aytaylik, Qozog'iston, Tojikiston va Qirg'iziston ODKB tashkilotining doimiy a'zolari. Ya'niki Rossiyani inkor qilish yoki Rossiya bilan hisoblashmaslik bugungi kunda Ukraina misolida ko'ryapmizki, bu juda ham xavfli holat. Va Putin hokimiyatda bo'lar ekan, Rossiya bilan imkon qadar ohista hisoblashish va ayni paytda davlat mustaqilligini saqlash va parvarishlash kun tartibida qolaveradi. Lekin o'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev davrida O'zbekiston ODKB, ya'ni kollektiv xavfsizlik tashkilotiga qaytmaydi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirmaydi, chunki bugun bu tashkilotlarning hammasi ikkalasi ham chuqur inqirozda. Aytaylik, mana ODKB tashkiloti Armaniston, Ozarbayjon muammolari, Tog'li Qorabog' masalasi atrofida chuqur inqirozda. Ya'ni Armaniston bu tashkilotga kiradi, ayni paytda boshqa Turkiy davlatlar ham kiradi, Qirg'iziston va Qozog'iston. Va ular bu tashkilotga kirmaydigan Ozarbayjonning o'sha hududiy yaxlitligini tan oladi. Ya'ni shu kabi fundamental ziddiyatlar bor. Bu ziddiyatlarni hal qilib bo'lmaydi. Yevrosiyo ittifoqi esa mana G'arb sanksiyalari kuchaytirilishi, neftning narxi tushishi soyasida Rossiyaning aytaylik iqtisodiy salohiyati 2 barobar qisqardi. Rossiya yalpi ichki mahsuloti dollar hisobida 2 trilliondan, ya'niki 2 trilliondan oshiq edi, hozir 1 trillionga tushib qoldi. Va bu Qozog'istonga va boshqa davlatlarga jiddiy ta'sir qildi. Demakki, O'zbekistonning bu tashkilotlarga kirishdan birinchidan manfaati yo'q, ikkinchidan O'zbekiston bu tashkilotlarga kirishga ichki ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy nuqtai nazardan tayyor ham emas. Demak, Rossiya-O'zbekiston munosabatlari 2 taraflama qolaveradi meni nazarimda. Va o'ylaymanki, kun tartibidagi yana bitta jiddiy masalalardan bittasi bu O'zbekistonlik mehnat muhojirlari. O'ylaymanki, Mirziyoyev mana shu masalani Karimovdan farqli olarak bosqichma bosqich hal qilishga, rasmiylashtirishga harakat qilishi mumkin. O'zbekiston Shanxay hamkorlik tashkilotining a'zosi, hozir boshqa tashkilotlarni, organlarni tilga olib o'tdingiz. Xitoychi, Xitoy nima xohlaydi O'zbekistondan? Bilasizmi, O'zbekiston tashqi siyosiy konsepsiyasida, umuman Markaziy Osiyo tashqi siyosatida o'sayotgan qudratli Xitoy omilini rasmiylashtirish hali shakllangani yo'q. Ya'ni dunyoning eng qudratli davlati, Markaziy Osiyo yer sharining eng uzoq bo'lgan mintaqasi bu Amerikada edi shu paytgacha. Lekin dunyoning 2030 yildan boshlab birinchi iqtisodiy va yashirin harbiy potensialga ega bo'lgan davlat Markaziy Osiyoning biqinida shakllanyapti. Bu Xitoy Xalq Respublikasi. Demakki, Xitoyning asosiy manfaati Markaziy Osiyoga nisbatan bu Xitoy hududiy yaxlitligini saqlab qolish. Ya'niki, Markaziy Osiyo etnik turkiylar va konfessional musulmonlardan iborat va Xitoyning 1/6 qismini tashkil qiluvchi Uyg'ur Xinjiang masalasida mana bu Markaziy Osiyoning neytral bo'lishini xohlaydi. Va Xitoyning geostrategik manfaati Markaziy Osiyoda Xitoyning hududiy yaxlitligini so'zsiz tan oladigan
siyosiy tizimlar, avtoritar tizimlarni saqlab qolish uning asosiy maqsadi. Ikkinchi keyingi maqsadlari bu aytaylik iqtisodiy hamkorlik, investitsiya va shunga o'xshagan holatlar. Lekin Markaziy Osiyo o'zining ichki va tashqi siyosatini bir muvozanatga solish uchun, balansga solish uchun o'zining o'zligini tan olishi va o'zining o'zligi aytaylik o'sha turkiy o'zlik, islomiy o'zligini ohista bir rasmiylashtirishga harakat qilishi kerak. Bu degani Markaziy Osiyo bundan keyin globallashgan dunyoda Uyg'ur Xinjiang muammosiga befarq qola olmaydi. Agar u demokratik bo'lmoqchi bo'lsa, chunki kelajakda boshqa bir muqobil yo'llar qolmaydi. Dunyo qanchalik demokratiya tanqid qilinmasin, dunyoda shiddatli demokratlashuv jarayoni ketyapti dunyoda. Buni avtoritar shaxslar, avtoritar davlatlar aksini deb ko'rsatadi, lekin dunyodagi bo'layotgan jarayonlar, mana Brexit bo'ladimi, Yevropa ittifoqi bo'ladimi yoki Turkiyadagi harbiy to'ntarishga intilish bo'ladimi, bularning hammasi shu narsani ko'rsatadiki, dunyoda shiddatli ravishda juda tezlikda demokratlashuv, ya'ni xalqning millionlar va milliardlarning ko'chaga chiqishi kuzatilyapti. Va mana shunday holatda Markaziy Osiyo, jumladan O'zbekiston ham o'zining o'zligini rasmiylashtirishi, ichki va tashqi siyosatda mana shu o'zligini ifodalanishiga imkoniyat bermasdan boshqa yo'l qolmaydi. Albatta, Xitoy bilan to'qnashuv nazarda tutilmaydi. Lekin Xitoy bilan munosabatlarda Uyg'ur Xinjiang muxtoriyatiga nisbatan repressiyalarni, zulmlarni, bostirishlarni to'xtatish va mana shu siyosatni diplomatik ohanglarda yetkazish va aytaylik butun turkiy dunyo, musulmon dunyosi mana shu ohanglarni aytayotganda O'zbekistonning ham ohista qo'shilishi nazarda tutiladi. O'zbekistonning ovozi albatta bu jarayonda juda muhim rol o'ynaydi, lekin agar hozirgi vaziyatga qaraydigan bo'lsak, Kamoliddin, siyosiy iroda yo'q buning uchun. Mana Shanxay hamkorlik tashkiloti haqida so'ragan edim oldinroq. Masalan, Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zolik hozirda qandaydir bir terrorizmga qarshi kurash yo'lidagi bir strategiyadek ko'rinadi. Nima foyda bu tashkilotga a'zolikdan, masalan, O'zbekiston uchun? O'zbekiston umuman agar e'tibor bersangiz, Markaziy Osiyoning bugungi kundagi birinchi investori, sarmoya kiritayotgan davlat bu Rossiya ham emas, G'arbiy Yevropa va Amerika ham emas, bu Xitoy. Kiritilayotgan investitsiyalarning aksariyat qismi, ya'ni 50% dan oshig'i bitta Xitoyning o'ziga to'g'ri kelyapti. Demakki, Shanxay hamkorlik tashkilotining asosiy sharti mana shu Uyg'ur Xinjiang masalasiga aralashmaslik, Xitoyning hududiy yaxlitligini tan olish. Lekin biz bilamiz, hokimiyat almashgan sayin bosqichma-bosqich vaziyat o'zgarib boradi, jumladan O'zbekistonda ham. Aytaylik, Karimov davridagi siyosat mana Shavkat Mirziyoyev davrida biroz boshqacharoq bo'ladi, lekin keyingi davrlarda albatta o'zgarib boradi. Endi Shanxay hamkorlik tashkiloti orqali, bu tashkilot orqali albatta terrorizm muammosi mavjud muammo. Bu o'ylab topilgan muammo emas. O'zbekiston uchun ham bu jiddiy muammo aslida. Lekin terrorizm muammosi bilan harbiy yo'l bilan kurashib bu muammoni yengib bo'lmaydi. Ko'pgina prognozlarga ko'ra, keyingi 10 yilliklarda mana shu terrorizm, ya'niki jihodchilik muammosi ancha jiddiy qisqaradi. Butun dunyoda. Bu faqat Markaziy Osiyoda emas, faqat Afg'oniston, Pokistonda emas, bu yaqin sharqda ham butun dunyoda. Ya'ni bir vaqtlar qizil ekstremizm mana 60-70 yillarda Yevropada bo'lgan yoki 20-30 yillardagi boshqa g'arbning mintaqalarida bo'lgani kabi musulmon dunyosidagi bu ekstremizm va terrorizm fenomeni ham ommaviy ong tomonidan yutib yuboriladi. Lekin bu muammo hali kun tartibida turibdi va o'ylaymanki, Shanxay hamkorlik tashkiloti orqali Markaziy Osiyo davlatlari o'zlarining munosabatlarini Rossiya tomonidan monopoliya qilinmasligi uchun, bu yerda geosiyosiy omillar ham mavjud, xavfsizlik masalalari ham mavjud, iqtisodiy masalalar ham mavjud. Ya'niki, agar e'tibor bersangiz, Xitoyning oltin valyuta zaxirasi dunyoda birinchi o'rinda turadi. Inqirozdan oldin, mana 2 yil oldingi raqamlarga e'tibor bersangiz, Xitoyning oltin valyuta rezervi adashmasam 3.2 trillion edi. Bu nihoyatda katta mablag'. Keyingi paytda biroz qisqardi.
o'sha inqiroz sababli. Aytmoqchimanki, Markaziy Osiyo davlatlari xavfsizlikdan tashqari iqtisodiy va siyosiy va geosiyosiy maqsadlarini ham Xitoy bilan munosabatlarda ko'zlashyapti. Demakki, manfaatlar mavzusini ochib Kamoliddin siz bilan bir dunyo bir okean mavzuni hozir yuzaga olib chiqayapmiz. Bu muloqotimiz, tahlilimiz aytganimdek okeandan bir tomchi. Muhokama qilishga, o'rganishga mavzu va omillar juda ham ko'p. Suhbatimizni bugun shu yerda yakunlasak-da, muxlislarimizga murojaat qilib, ularning fikrlari bilan ham tanishsak, marhamat yozing, ijtimoiy tarmoqlarimiz sizga muntazir. Istasangiz video va audio orqali ham munosabat bildirishingiz mumkin. Kamoliddin, sizga intervyu uchun katta rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Yangi yil hammaga qutlug' bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling. Amerika manzaralari siz uchun har hafta. Men Navbahor Imomova.